Viloyat hokimi Erkinjon Turdimov boshchiligidagi ishchi guruh a'zolari Afrosiyob va Usta Umar Jo'raqulov ko'chalarida olib borilayotgan qurilish va obodonlashtirish ishlari bilan tanishishdi. Afrosiyob ko'chasining hozirgi holatini o'rganayotganda Akademik litsey binosi yaqinida noqonuniy qurilish ishlari olib borilayotganligi tanqid ostiga olindi. Shahar rahbarining o'z ishiga befarq munosabatda bo'layotganligi sababli bugun shu kabi qurilishlar davom etib kelmoqda. Afrosiyob ko'chasida olib borilayotgan qurilish ishlari sust tarzda olib borilmoqda. Quruvchilar o'z vazifalariga mas'uliyatsiz munosabatda bo'lishmoqda. Qurilishda bugungi kunda 10 ga yaqin odam ishlayotgani, obyektni esa o'z vaqtida ishga tushirish bilan bog'liq muammolar paydo bo'lmasligiga erta hech kim kafolat bera olmaydi. Ishchi guruh a'zolari tomonidan o'rganish natijasida ishlar tegishli xizmatlar tomonidan rejaga muvofiq o'z vaqtida bajarilishi ustidan nazorat yo'qligi aniqlandi. Mana shu bog' maydonda o'tgan Afrosiyob ko'chasini mana bu jamoatchilik nimasiga xudoga shukr mana 15 kun 16 kun bo'lyapti. Bunda mana ancha o'zgarish ishlari ham ketyapti. Haqqoniy mana bu qanaqa mana bu instruksiyasi bilan tuproqi ham ana qizil qumi ham presavat qilyapti necha santimetrlik. Mana hammasi o'tib ketyapti. Yaxshi. Mana su ham tayyorladik. Kanalizatsiya hadi finishga kelyapti. Mana 150 metr yo'l qoldi. Shuni ham ha deb yaqin kunlarga, yaqin nimalarga tugatib boshqa ishlarni qilamiz. Samarqand shahar hokimligi, viloyat qurilish boshqarmasi, arxitektura va qurilish ishlari sifatini nazorat qilish inspeksiyasiga har kuni viloyat hokimiga ma'lumot berish va ishlarning doimiy monitoringini o'tkazish topshirildi. Shu bilan birga yo'lning ikki tomonidagi uylarning devorlarini zamonaviy va milliy uslublarda rekonstruksiya qilish ishlarini tez va sifatli yakunlash borasida ko'rsatmalar berildi. Viloyat hokimining ta'kidlashicha, mazkur ko'chada tashkilot rahbarlari mas'uliyatni his qilmay ishlamoqda va ishlar qoniqarsiz. Ishchi guruh a'zolari shuningdek Usta Umar Jo'raqulov ko'chasini ham ko'rib chiqishdi. O'rganishlar yakunida mas'ul rahbarlarga zarur ko'rsatmalar berildi.